Oling, menga shunaqa jinnicha baxt nasib qilsin. Ketmaymanman. Qayerga ketmaysiz? Opajon, ketmayman. Mani xafa qilganlar. Nimaga xafa qilasan? Ey opa, qo'l uring, bosh og'riq, suyga kiring, olib keting uni tezroq. Yaxshi, kuchga hozir ketib qolaman. Man bilan to'g'ri gaplashing. Xafa bo'lsam, Xitoyga ketib boraman. Jonim, ke. Bugun narsa pishirib beraymi, kech qolib ketdik. Yo'q, qayerda yuribsizlar o'zi? Soat allamahal bo'lib ketdi-yu. Assalomu alaykum, oyi. O'qishimdan chiquvdim, bir bola keldi. Keyin manga kelib o'tirdilar, urushib ketdilar. Hamma yog'ini qoqib tashladi. O'zi ham ko'zim chiqib ketdi. O'zing ham ko'karganmisan, bolam? Urushdilar deyapman, voyjon. Qarab turinglar, anu hozir pastga tushib qolamanda, ana magazinda ko'rsiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyijon! Ha. Nima deyaptilar, qarang. O'zlar bilan o'ynayman deyapti. Yo'q. Qiz dedilar, qiz. Siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi qizlar bilan, qizim. Manimcha bo'lmasa hozir boraman deb pastdagi cho'lda qo'yibman. Shu chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. O'tiribdi cholli. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman deb. Nima qilyapsiz? Bo'ynidan qara, anu uyda bor magazinchi qiz. Yashi yashi narsalarni o'zi ko'tarib magazinga olib kiryapti. Sen qara, bitta баклажка ni ham ko'tara olmaysan. Manchi, xohlasam hozir sizni o'sha yerga o'taman, Lidani yoniga.